assalomu alaykum hurmatli talabalar bugun sizlar bilan xalq hunarmandchiligi va badiiy loyihalash fanidagi 14 to'rtinchi ma'ruza bilan tanishib chiqamiz maruzamiz kulolchilik texnologiyasi deb nomlanadi bu maruzani 3 qismga bo'lib o'rganamiz birinchi kulolchilikda qo'llaniladigan xom ashyo turlari ikkinchi kulolchilikda sir va rang tayyorlash texnologiyasi va uchinchi kulolchilikda buyum tayyorlash texnologiyasi kuloqchilikda loyni ustalar har xil texnologiyada tayyorlaydilar eng an'anaviy loy tayyorlash texnologiyasi bu maxsus idishlarga ya'ni hovuzlarga teng miqdordagi suv va teng miqdordagi maxsus tuproqni solib aralashtirib bir xil massa holga kelguncha aralashtiriladi va unga yung mayda somon yoki qamish qo'shilib aralashtiriladi va yigirma kun davomida har kuni suv sepib turiladi loyning e, nami qochib ketmasligi uchun hovuzning yuzasiga sholcha yopib qo'yiladi 20 kun o'tgandan keyin bu loy tayyor bo'lgan bo'ladi tayyor <türk> bo'lgan loyni stol ustiga olib yana urib urib pishitiladi bu e, tariqa loyni ichida to'planib qolgan havo chiqarib yuboriladi agar loyda havo qolib ketsa idishni pechda qizdirish mobaynida o'sha bo'shliq yana kattalashib idish teshik bo'lib qolishi mumkin shuning uchun loy qancha ko'p pishitilsa shuncha sifatli mahsulot olinadi kulolchilikdagi tuproqlar sog' tuproq qora tuproq ko'kimtir qizil loykor tuproq kabi turlarga bo'linadi kulolchilikda ishlatiladigan loy o'zining xususiyati va ishlatiladigan buyumiga qarab bir nechta guruhlarga bo'linadi masalan loyi guldon sershirali loy bo'lib bu loydan juda nozik guldonlar yasaladi bunday loylar elastik xususiyatga ega bo'lishi lozim chinni loy yoki oq loy qoramtir loyga oq tosh va ishqor qo'shib tayyorlanadi bu loydan kosa lagan piyola va shu kabi buyumlar yasaladi koshin loy shirali loyga kvars qumi qo'shib tayyorlanadi va undan har xil koshinlar yasaladi kosagar loy Pat loy deb ham yuritiladi bu loy tuproqqa qamish qog'ozni aralashtirib tayyorlanadi undan yassi yuzali idishlar yasaladi ko'zagar loy oltmish yetmish foizli yog'li loy va o'ttiz qirq foizli sog' tuproqdan iborat bo'ladi undan xum va ko'zilar tayyorlanadi kulolchilik buyumlari kulolchilik dastgohi ya'ni charxda tayyorlanadi charx katta va kichik yog'och g'ildiraklardan iborat bo'lib ular o'q ok bilan birlashtiriladi usta kulol charxning pastdagi katta g'ildiragini oyog'i bilan aylantirib turadi yuqoridagi g'ildirakka esa loy qo'yib undan idish tayyorlanadi tayyorlangan idishlar yaxshilab quritiladi chunki yaxshilab quritilmagan idish pechda qizdirish mobaynida yorilib ketishi mumkin quritilgan idishlar maxsus pechlarda ya'ni xumdonlarda qizdirib olinadi sirla agar idishlarimiz sirlanadigan bo'lsa sirlanib yana qaytadan xumdonda pishirib olinadi qadimdan kulollar ma'lum idish yoki buyum bo'yicha bu ixtisoslashgan masalan kosagarlar tandirchilar ko'zagarlar vazo deb yuritilgan <laughs> hozirgi kunda an'anaviy kulolchilik dastgohi bo'lgan charx bilan bir qatorda zamonaviy kulochilik dastgohlari ham mavjud mana bu rasmda siz zamonaviy kulochilik dastgohini ko'rishingiz mumkin bu yerda pastki -gi g'ildirak vazifasini tepki -gi bajaradi va bunday kulochilik dastgohlari elektr manbai yordamida ishlaydi kulocchilik dastgohida yasalmaydigan buyumlarga sovg'abop buyumlar ya'ni suvenirlar kiradi ya'ni bunday buyumlarni tayyorlash uchun kulolchilik dastgohi talab etilmaydi va yuqorida bir necha marta aytib o'tdik xumbuz xumdon pech deb mana shu rasmda siz kulolchilik pechi ya'ni xumdonni ko'rishingiz mumkin e'tibor berib qarasangiz xumdonimiz tokchalardan iborat va har bir tokchasiga alohida bir buyum qo'yiladi va judayam yuqori harorat ostida qizdirib olinadi badiiy kulolchilikda ustalar qadimdan o'ziga xos sir tayyorlash texnologiyasiga ega bo'lganlar ular turli xil kulolchilik mahsulotlariga yuziga berilgan sir tayyorlash uchun e, maxsus o'simliklardan ya'ni chog'on qora o'roq kabi o'simliklardan foydalanishgan ya'ni bu o'simliklar ayni pishib shiraga to'lgan vaqtlari ularni to'plab yoqishgan E, qolgan qoldiqdan ya'ni kuldan o'simlikdan qolgan kuldan maxsus ishqorli sir tayyorlangan buning uchun kuydirib yoqilgan o'simliklarning e, kuliga qum e, aralashtirib e, biroz miqdorda suv sepib sepib zuvala qilingan va tayyor aralashma xumdonlarga qo'yilgan va yuqori darajadagi issiqlik ostida qizdirilgan natijada u toshga aylangan keyin esa ikkinchi marta xumbuzning tokchasiga qo'yib yana qizdirib olishgan yuqori darajada qizdirish natijasida u quyuqlashib oppoq rangga kirgan va ana shu oppoq rangga kirgan bo'lsa bu tayyor bo'lgan deb hisoblangan agar u qoramtir tusda bo'lsa jarayon yana davom ettirilgan hosil bo'lgan oq tosh toshsimon ishqorni tegirmonda maydalab un o'ng holatiga keltirishgan bu ishqorli kukunga yangi bug'doy unidan atala tayyorlab qorishtirilgan hosil bo'lgan xom ashyo bu tabiiy ishqorli sir deb nomlangan tabiiy ishqorli sir kulolchilik mahsulotlari yuziga cho'mich bilan beriladi va pechda bu sir ming bir ming ikki yuz daraja issiqlik ostida loyga shunday singib ketadiki natijada u issiqda ham sovuqda ham o'z xususiyatini yo'qotmaydigan bo'lib qoladi kulocchilikka xos bo'yoqlarning tayyorlash texnologiyasi ham mavjud masalan oq rang oq tuproq gilvata va o'n bir foizgacha oq toshning mayda qumini tayyorlab qo'shib tayyorlanadi uni aralashtirib atala holiga keltiriladi va buyum yuzasiga tekis qilib suriladi va shundan keyingina naqsh chiziladi bundan maqsad shuki e, sizga ma'lum yuqorida aytib o'tdik kulolchilik buyumlari qanaqa tuproqdan tayyorlanishiga qarab qizg'ish ko'kimtir yoki qoramtir tusda bo'lishi mumkin bunday tusdagi buyumlarga naqsh chizib rang bersak rangimiz o'z jilosini yo'qotadi shaffofligini tiniqligini yo'qotadi ana shunday salbiy holatlarning oldini olish uchun kulolchilik buyumiga dastlab oq ok rang berilib undan so'nggina naqsh chizilib va ranglangan shu holdagina e, buyumning rangi o'zining shaffofligini tiniqligini yo'qotmagan yashil rangni tayyorlash uchun esa mis qirindisi kukuni qo'rg'oshinli sir va gilvada qo'shilgan mis kukuni avval qizg'ish rangda bo'lgan xumuzda pishirilgandan keyingina yashil rangga aylangan qora rang qora bo'yoq o'n besh foizli gilvada marginets oksidi va qo'rg'oshinli sir qo'shib tayyorlanadi sariq rang esa temir kukuniga gilvata qo'rg'oshinli sir hamda suv solib tayyorlanadi havo rang esa ko'k bo'yoq oq tosh yoki oq qum va gilvata qo'shib tayyorlanadi kulolchilikda buyum tayyorlash uchun maxsus tuproq tanlab olinadi ya'ni biz yuqorida tanishib o'tdik kosagar loy yoki ko'zagar loy oq loy I, biz qaysi buyumni yasamoqchi bo'lsak o'shanga mos keladigan loy turi tanlab olinib kulolchilik dastgohi ya'ni charxning yuqori g'ildiragiga qo'yiladi va buyumga kerakli shakl beriladi yasalgan buyum charxdan olingach yorilib ketmasligi uchun bir kun davomida quyosh nurida yoki xona haroratida quritib olinadi so'ngra maxsus pech ya'ni xumbuzda qizdirib olinadi qurigan buyumga oq ok rang berilib naqsh chizilib ranglanib va sir e, berilib qaytadan xumbuzda 1200 gradus harorat ostida pishirib olinadi va shundan keyingina kulolchilik buyumimiz tayyor holga keladi e'tiborlaringiz uchun rahmat xayr sog' salomat bo'ling